Men Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati inspektoriman. Ushbu kasb egasi bo'lishimga va hayotda munosib o'rin topishimga murabbiy va o'qituvchilarim meni har tomonlama qo'llab-quvvatlagan. Ular men uchun chinakam fidoilik ko'rsatib mehnat qilgan ulug' insonlardir. Litsey va oliygohdagi ustozlarimdan tarbiya va ilm olgan bo'lsam, jismonan kuchli va baquvvat bo'lishimga sport murabbiyimning hissasi cheksiz. Xalqimizda ustoz otangdek ulug' degan yaxshi ibora bor. Dar haqiqat, ota insonning dunyoga kelishiga sababchi bo'lsa, ustoz unga hayotdan saboq beradi. Lekin yana bir gap, ota-ona farzandining hayot maktabidagi doimiy ustozi bo'lib qoladi. Darvoqa, aytishni unutmang. Bu kasbga bo'lgan mehrim bog'cha davridan boshlangan. Kechagidek esimda, tarbiyachi opamiz turli o'yinchoqlar berganda, men faqat patrul mashinasini tanlar edim. Aziz ustoz va murabbiylar, har qancha e'zozlansangiz arziydi. Bayramingiz muborak bo'lsin.